بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تكرم على العالمين بدين الإسلام وجعل السماحة فيه منهجا للأنام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بين الأحكام وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جماعة عز أكوكا برادر لا بقومك جمع مزنين معروز أسد اسلام دا بعلكين لي deb ataladi. Alloh taolodan yordam so'ragan holimizda bu mavzuni qo'ldan kelganicha, Alloh muvaffaq qilganicha yoritishga harakat qilamiz. Albatta, bu mavzu bugungi kunda dolzarb mavzulardan, xususan bugungi kunda dunyo bir katta shaharga o'xshab, ya'ni yaqin bo'lib qolganligi uchun Allohning ne'matlari, bugungi kundagi texnologiyaning rivojlanishi, transport vositalarining rivojlanishi, dunyoni xalqlarni bir-birlariga yaqin qilishi va ularning orasidagi aloqalarni yanada rivojlanishi asnosida bu masala albatta dolzarb hisoblanadi. Bag'ri kenglik har xil millatlar, har xil madaniyatlar, har xil din vakillari bo'lgandan keyin albatta odamlarning orasidagi farq yuzasidan ularning orasida har xil munosabatlar kelib chiqishi ehtimoli borligidan albatta bu bag'rikenglik bugungi kungi munosabatlarni asosi bo'lishi kerak bo'ladi. Hammamizga ma'lum, qaysi bir jamiyatda hamjihatlik, birodarlik, ahillik bo'ladigan bo'lsa, ana shu jamiyat rivojlanadi, ana shu jamiyat taraqqiyot qiladi. Aks holda bu jamiyatni parokanda bo'lishiga, rivojlanishdan qolishiga ham sabab bo'ladi. Alhamdulillah, bizni yurtimiz asrlar orta mana shunday bag'ri kenglik munosabatini bir misoli sifatida ko'rsatilishi mumkin bo'lgan yurtlardan hisoblanadi. Xususan bizni diyorimizni joylashishi, ya'ni O'rta Osiyoda, Markaziy Osiyoda eng markazda joylashgan yurt bu O'zbekiston davlati hisoblanadi. Undan tashqari tarixdan ma'lum, bu bizning yurtimiz Ipak yo'li o'tgan yurt hisoblanadi. Bu o'zini tarixda asarini qoldirgan Ipak yo'li savdo karvonlari yuradigan yo'l bo'lganligi uchun bu yerga har xil millatlar, har xil din vakillari tarixdan ko'p kelib ketib turishgan. Shuning uchun bizdagi bag'ri kengligini ham tarixi juda uzoq. Mana hozirgi kunda yurtimizda 130 dan ziyod turli millat va illatlarga mansub insonlar hamjihatlikda hayot kechirishyapti. Bundan tashqari 160 ta konfessiya, ya'ni diniy oqimlar, har xil din oqimlar emas, diniy konfessiyalar mavjud. Ularni ham orasidagi munosabatlari alhamdulillah yaxshi asosga qo'yilgan. Bag'ri kenglik degani toqatlilik, muruvvatlilik, himmatli, turli din vakillariga hurmat bilan munosabatda bo'lish degan ma'nolarni anglatadi. Albatta, dinimiz ta'limotida bag'ri kenglikka ko'p targ'ib qilingan, uni asoslari bayon qilingan. Musulmon bilan musulmonni munosabatlaridagi bag'ri kenglik bu tabiiy holat. Bir din vakili, bir ummat vakili bo'lgandan keyin bu munosabatlar bayon qilingan albatta, lekin bu munosabatlarda muammoni bu darajada katta bo'lmasligi tabiiy bo'lganligi uchun boshqa millat vakillari, ya'ni boshqa din vakillari, musulmon bo'lmaganlar bilan bo'lgan munosabatdagi g'ayri bag'ri kenglikka bugun e'tibor beramiz. Islom dinimiz musulmon kishi boshqa din vakillari bilan yaxshi muomalada va munosabatda bo'lishiga chaqirgan. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi: "Istaizu billah
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Din to'g'risida sizlar bilan urushmagan va sizlarni o'z yurtingizdan haydab chiqarmagan kimsalarga nisbatan yaxshilik qilishingiz va ularga adolatli bo'lishingizdan Alloh sizlarni qaytarmas. Albatta Alloh adolatli kishilarni sevar. Shuningdek Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham ko'p hadis shariflarda ahli kitob, nasroniy va yahudiylarga zulm qilmaslikka va ularning haqqiga rioya qilishga chorlaganlar. Jumladan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam imomi Abu Dovud Safvon ibn Salim radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar. Ala man zalama muahidan aw intaqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw akhadha minhu shay'an bighayri tibi nafsin fa ana hajijuhu yawm al-qiyamah. Kim bir ahdlashgan g'ayridin kishiga zulm qilsa yoki uning haqqini poymol etsa yoxud uni toqati yetmaydigan narsaga buyursa yoki undan o'z roziligisiz bir narsani olsa, qiyomat kuni men o'sha odamning husumatchisi bo'laman. Yuqorida aytib o'tganimizdek, asosiy bugungi bag'r kengligini shu boshqa din vakillari bilan bo'lgan munosabatga qaratamiz. Har bir ishda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam biz ummatlariga go'zal namunadirlar. Shuning uchun bu mavzu yoritishga ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning siyratlariga murojaat qilamiz va birgalikda bu siyratdagi u kishini bag'ri kengliklari haqidagi rivoyatlar bilan tanishib chiqamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlari nubuvat kelgandan keyin Makkada Makka ahlini islomga da'vat qilib, islomga chaqirib, uzoq muddat sa'y harakat qildilar. Biz hozir keltiradigan voqea payg'ambarlikni 10-yilida sodir bo'lgan. Bu yil siyratda mahzunlik yili deb ham yuritiladi. Chunki bu yilda musulmonlarga ko'plab og'ir, ya'ni ularni xafa qiladigan holatlar yuzaga kelgan, xususan Makkadagi musulmonlarni qamal qilinishlari. Undan tashqari ana o'sha yili Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yonlarida u kishiga dastak bo'lib, u kishini qo'llab turgan zotlarni vafot etishlari. Bu Ummul Mu'minin Hadija onamizni olamdan o'tishlari va kishini amakilarini olamdan o'tishi tufayli mana shu oy siyratda mahzunlik, ya'ni xafalik yil, mahzunlik yili, xafalik yili deb olgan. Mana shu oy yilning Shavvol oyida sarvari olam Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Makkadagi Makkaliklarni islomga chaqirishdagi qiyinchiliklar yuzasidan o'zlarini avlodlari Zayd ibn Horisa radhiyallohu anhuning hamrohligida emizliklik onalarining yurti Bani Sa'd qabilasi yerlari orqali Toif tomonga yuzlanadi. Ya'ni Toifga borib, bu yerda odamlarni islomga chaqirsam, shoyat ular islomni qabul qilishsa degan ma'noda Toifga yuzlanadi. Toifga yetib boradi. Toifning asosiy qabilasi bo'lgan Saqif qabilasining ayollari, kattalari bilan uchrashib, ularni islomga da'vat qiladi. Bu da'vatga ular ijobat qilishmaydi, balki javobini juda xunuk holatda, yomon holatda qabul, ya'ni qaytarishadi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni masxara qilishadi. Undan keyin o'zlarining ichidagi espas qullariga va yosh bolalariga Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni so'kishga, masxara qilishga, hattoki u kishini tosh bo'ron qilishga buyurishadi. Toifning ko'chasidan o'tib ketayotganlarda Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni
ikki tarafdan qattiq tosh o'ram qilishadi. Shu holatda ham payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Alloh o'z zotini bu olamlarga rahmat qilib yuborganligi tufayli o'zlarini bag'ri kengliklarini namoyon qiladilar. Albatta shikoyatlarni Alloh taologa aytadilar. Kishini quvvatlari yo'qligi, kuchlari yo'qligi, insonlarni o'kishiga ijobat qilmayotganligini eslab o'tib, bu narsalarga parvo qilmasliklari. Muhimi Alloh taolo bu kishiga g'azab qilmasligini so'rab Allohga iltijo qiladilar. Bu iltijolar qabul o'laroq Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga tog' farishtasini yuboradi. Ana shu aziyatda yuzasidan tog' farishtasi ikki tog'ni bir-biriga jamlab Toif ahlini halok qilishligi mumkinligini xabarni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga beradi. Mana shu yerda payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning yuqori oliy xulqlari va haqiqiy bag'ri kenglikni misoli namoyon bo'ladi. U kishi tog' farishtasiga ularning sulbidan Allohning yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan, unga hech narsani shirk keltirmaydigan kishilar chiqishidan umid qilurman deb marhamat qiladilar. Ana o'sha aziyat bergan qavmni bag'ri kenglik bilan avf qiladilar. Bu holatdan keyin ana o'sha yerdagi Utba ibn Rabi'a va Shayba ibn Rabi'alarning rahmi keladi. Ular o'zlarini Abdos degan bir nasroniy xizmatchilari, g'ulomlarni chaqirib, ana bu yerdagi uzumdan olganda bir idishga solib, ana u odamga olib borib bergan, yegin deyishadi. Yesin deyishadi. Abdos uzumni olib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga keladi. U zotga bu uzumni yegin deb aytadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'llarini uzumga uzatib, bismillah deb olib uzumdan olib yeydilar. Shunda haligi nasroniy Abdos ajablanadi. Allohga qasamki, bu gapni bu diyorni ahli gapirmaydi deydi. Undan keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam undan so'raydilar, sen qaysi yurtdansan, qaysi dindansan deb so'raganlarida nasroniyman, Naynavodanman deydi u. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam solih kishi Yunus bin Mattoning qishlog'idanmisan deydilar. U Abdos yana ajablanadi. Yunus ibn Mattoni sen qayerdan bilasan deydi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam u mening birodarim, u nabiy edi. Men ham nabiyman deb marhamat qiladilar. Shunda Abdos o'zini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning boshlarini o'padi, oyoq qo'llarini o'padi. Keyin islomini e'lon qiladi. Mana shu yerda e'tibor beradigan nuqta shundaki, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam har safar bir zulmga uchraganlarda, aziyat yetganida unga bag'ri kenglik bilan javob berganlar va bu bag'ri kenglikni ortidan kimdir islomini e'lon qilgan. Mana shu bag'ri kenglikni ko'rib odamlar islomga kirgan. Haqiqiy bag'ri kenglik ana shu kabi bag'ri kenglik bo'lishi kerak. Endi yana siyratga murojaat qiladigan bo'lsak, mana uzoq muddat 23 yillik payg'ambarlik vaqtlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga o'sha paytdagi arab yarim orolidagi, xususan Makka va shu atrofdagi o'sha paytdagi johillar, o'sha paytdagi kofirlar juda ko'p aziyat berishgan. Bu aziyat mana 20 yildan uzoq muddat davom etgan. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Madinaga, Yasribga hijrat qildilar. U yerda yana 10 yil islomga da'vat qildilar. U yerda islom jamiyatini yuzaga keltirdilar. Sahobalardan, ya'ni muhojir va ansorlardan tashkil topgan bir
ummatni tarbiyaladilar. Vaqti kelganda Makka fathi bo'ldi. Makka fathi bo'lganda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam albatta buni ham sabablari bor. Bu Makka mushriklari sulhni buzishgandan keyin musulmonlardan ba'zi birlarini qatl qilishgandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Makka fathiga qarab Makkani fath qilish uchun Makkaga qarab yo'lga tushdilar. O'shanda musulmonlarni lashkari 10 ming kishidan iborat bo'lgan ekan. Katta kuch bilan Makkani fathiga qarab yo'l oldilar. Ba'zi kengli ma'nosidagi gaplarda mana hozir u kishini kelyaptilarni eshitib, hammamizga ma'lum uzoq muddat u kishiga dushmanlik qilgan Abu Sufyon o'sha lashkarni oldiga o'zi chiqadi. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldlariga boradi, islomini e'lon qiladi. Islomni e'lon qilgan odamga tegmaslik dinimizni asosligini hammamiz bilamiz. Islomni qabul qilgan odamni oldingi ishlari hammasi gunohlari kechiriladi. Birodar sifatida qabul qilinadi. Bu tabiiy holat. Abu Sufyon islomini e'lon qildi. Makkaga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam islom qo'shini bilan kelayotgan paytlarida u yo'lda chiqib kutib olib turdi. 10 ming lashkar o'tishga boshladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning amakilari Abbosni oldida Abu Sufyon turardi. Lashkarlar har bittasi o'zini qabilasini bayrog'i bilan o'tardi. U har o'tgan unda bular kim? Bular kim deb so'rardi. Abbos roziyallohu anhu bular falonchi qabila, falonchilar deb aytib turardilar. Shu holatda o'tishdi. Shu asnoda payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga Sa'd ibn Ibada Abu Sufyonning oldidan o'tib turib, unga bugun qirg'in barot kuni, bugun Ka'ba halol qilinur degan haqida xabar yetib qoldi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bu gapdan rozi bo'lmadilar-da. Bugungi kun rahmi shafqat kunidir. Bugungi kun Alloh Ka'bani ulug'laydigan kundir dedilar. Va ana o'sha o'zlarini askar boshlariga ularga qarshi urush qilmaganlarga tegmaslikka amr qildilar. Ana bu ham bag'r kengligidan bir namunasi. Faqat 6 erkak va 4 ayolni bundan mustasno qildilar. Chunki ular islomga haddan tashqari dushmanlik qilgan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni hajib qilgan kishilar edi. Undan tashqari shu 10 kishidan tashqari kim dushmanlik qilib, qurol ko'tarib chiqmasa, unga tegmaslikka amr qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makkaning yuqori tarafidan Kadadan keldilar. Xolid ibn Valid o'zining odamlari bilan pastdan Kudaydan kirib keldi. Shunda Xolid ibn Validning odamlarini oldiga bir to'da Ikrima ibn Abu Jahl, Safvon ibn Umayyana odamlari chiqib ularga hamla qilishdi, hujum qilishdi. Ana shu jangda ana shu hujum qilganlarni ba'zi birlari halok bo'ldi. Mana siyratda kelishicha 28 kishigina o'sha janglarda o'lgan ekan. Ya'ni kofirlar tarafidan. Bu kichkina guruh bo'lgan, hamla qilishgan, hamlaning javobini olgandagi bu narsa to'xtagan. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam qilichlarini yaltiraganini ko'rgan ekanlar shunda. Shunda men hech kimga tegmaylar deb aytuvdim. Nima bo'ldi deb g'azablanganlarida kishiga Xolid ibn Validga qarshi shunaqa qurol ko'tarib chiqqan odamda bo'lganligini xabari berilganda keyin Allohning qazosi yaxshidir deb indamasdan davom etgan ekanlar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Makkaga kirganlaridan keyin Ka'bani atrofida 360 ta but bo'lgan ekan. Ana shu butlarni o'zlari Ka'bani tavaf qilib turib, ana shulardan tozalagan ekanlar. Haq keldi va botil yo'q bo'ldi oyatini qiroat qilgan ekanlar.
butlarni hammasini yiqitgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavofni bitirib bo'lganlardan keyin Ka'bani kalitini sohibi bo'lgan Usmon ibn Tolhani chaqirgan ekan. Bu odam kalitni olib kelib, Ka'bani ochib bergan ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ka'bani ichida bo'lgan surat va butlarni chiqarib tashlashga amr qilgan ekan. Ularni chiqarib tashlaganlardan keyin Ka'baga bir nechta sahobalar bilan kirgan ekanlar. Endi bu yerda yana bitta bag'ri kengligini misoli bor. Ana o'sha Ka'bani kalitini sohibi bo'lgan Usmon ibn Tolha bir paytlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilishlaridan oldin ana o'sha kishidan Ka'bani kalitini so'ragan ekanlar. So'raganlarida u juda qo'pol muomala qilib kalitni bermagan ekan. Endi o'sha odamni shu hodisa esiga tushib, hayajonda turibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ka'bani ichiga kirib ketdilar. Qaytib chiqqanlarida Usmon ibn Tolhani chaqirib, u kishiga kalitni bermagan odamga kalit qaytarib berdilar. Keyin ortidan aytiladiki, uni abadiylikka olinglar, uni sizga men berganim yo'q, uni sizga Alloh berdi, uni sizdan faqat zolimgina tortib olishi mumkin, dedilar. Va o'zimiz tasavvur qilaylik, bir paytlar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qo'pol muomala qilib, xunuk gaplarni aytib, Ka'baga kirgizmagan odamga hech ortiqcha gap gapirmadilar. Uni qilgan ishini yuziga solmadilar, hattoki kalitni qaytarib yana o'ziga berdilar. Bag'ri kengli bo'ladigan bo'lsa, shunchalik bo'ladi. Keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Bilal roziyallohu anhuga amr qildilar, u kishi Ka'bani ustiga chiqib namoziga azon aytdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xutba qildilar, Ka'bani eshigini kesakisini ushlagan holatlarda Qurayshga qarab ba'zi bir gaplarni aytdilar. Endi bu yerda o'sha bag'ri kengligini yana bir misoli namoyon bo'ladi. Mana shu holat Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga 20 yildan ortiq dushmanlik qilgan. U kishini ana o'sha yaqinlarini vafot qilishiga sabab bo'lgan, doimo u kishiga qarshi bo'lgan odamlar bugungi kunda Makkani fathi kunida u kishini huzurlarida turishibdi. Xijolat bo'lgan holatda turishibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qurayshga murojaat qilib shunday dedilar: "Ey Quraysh jamoasi, nimani o'ylayapsizlar? Men sizlarga nima qilmoqchiman? Men haqimda nima gumondasizlar?" degan savolni berdilar. Ular: "Yaxshilik, yaxshilik gumondamiz. Karamli birodar, karamli birodarning o'g'li" deyishdi. "Siz albatta karamli zotsiz. Sizning otangiz ham karamli bo'lgan" deb shuni, ya'ni uzrlarini aytganday, xijolatlarini bildirganday shunday gap aytishdi. Shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana bir bor bag'ri kengligini, kechirimlikni namunasini ko'rsataroq: "Men sizlarga Yusuf o'z akalariga aytgan narsani aytaman. Bugungi kunda ginahonlik yo'q. Ketaveringlar. Sizlar ozodsizlar" dedilar. Mana bu rivoyatdan ko'rinib turibdiki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hamma chiroyli xulqlarni namunasi, hamma chiroyli xulqlarni cho'qqisidagi zot ekanliklari, shu bilan birgalikda kechirimlik va bag'ri kenglikda ham u kishiga teng keladigan zot yo'qligini ya'ni ko'rsatib turadigan rivoyat hisoblanadi. Yana bu yerda yana bir narsani, mana shu bag'ri kenglikka
aloqador narsani eslab o'tishimiz kerak. Hali Makkani fathida hech kim yetmaydi deb amal qildilar. Lekin 10 kishini mustasno qildilar. U kishiga qattiq aziyat bergan, u kishini hajr qilgan, islomga juda qattiq dushman bo'lgan 10 kishini aytgan edilar. Mana shu yerda eslab o'tamiz, o'sha 6 erkak, 4 ayoldan ham ko'plari islomni qabul qilishdi. Ya'ni ularni ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kechirdilar, tabiiyki islomni qabul qilishgandan keyin ularni ham islomlari go'zal bo'ldi, iymonlari go'zal bo'ldi. Mana bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning siyratlaridan keltirilgan bag'rikenglikka aloqador rivoyatlar edi. Mana shu rivoyatlar orqali biz islomda bag'rikenglik qanday bo'lishi kerakligini, islomdagi bag'rikenglik qanday bag'rikenglikini bilib olamiz. Azizlar, ma'lumki 1995-yil 16-noyabrda UNESCO xalqaro tashkiloti tomonidan bag'rikenglik tamoyillari deklaratsiyasi qabul qilingan. Deklaratsiya irqi, jinsi, kelib chiqishi, tili, dinidan qat'iy nazar bag'rikenglikni targ'ib etish, inson huquqlari va erkinliklariga hurmat bilan qarash kabi majburiyatlar shu deklaratsiyada aks ettirilgan. Shuning uchun ham yurtimizda 16-noyabr kuni xalqaro bag'rikenglik kuni deb e'lon qilingan. Shu bilan birga yurtboshimiz 2017-yil 9-sentyabr kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasida so'zlagan nutqida islom dini ta'limotlari insonlarni tinchlikka, yaxshilikka, bag'rikenglikka, bag'rikenglikni qadrlashga, ilmu irfon olishga da'vat etuvchi buyuk ta'limot ekanligini ta'kidlagan holda ushbu xalqaro tashkilotning ma'rifat va diniy bag'rikenglik nomli maxsus rezolyutsiyasini qabul qilish tashabbusini bildirishlari ham va bu tashabbus ana o'sha tashkilotni a'zolari, a'zo davlatlari tomonidan qabul qilinish ham alohida e'tiborga molik ishlardandir. Mana yuqorida ham aytib o'tdik, bizni yurtimiz tarixdan ham va hozirgi kunda ham bag'rikenglik, xususan diniy bag'rikenglikni o'zida tatbiq qilgan, boshqalarga o'rnak bo'ladigan darajadagi yurtlardan hisoblanadi. Alloh taolo eshitganlarimizga amal qilmoqligimizni, bu orqali dunyo va oxirat saodatiga erishmoqligimizni o'zi nasib qilsin. O'zaro munosabatlarimizda va xususan boshqa din vakillari bilan bo'ladigan munosabatlarda shariatimizning ta'limotlariga amal qilmoqligimizni, bu orqali jamiyatimizdagi hamjihatlikni va birodarlik ruhini oshishni Alloh o'zi nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.